Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda sizlar bilan biz chap qorincha gipertrofiyasining ekvig belgilari haqida gaplashamiz. Bu xalq orasida chap qorincha gipertrofiyasi hozirgi kunda juda ham ko'p uchraydi, chunki xalq orasida gipertonik kasallik ko'p. Ya'ni arterial bosimning oshishi bilan surunkali yurgan bemorlarda aortadagi bosimning baland bo'lganligi uchun chap qorincha muskul hajm jihatdan ortib ketadi. Bilamiz, muskullar giperplaziya bo'lishi yoki gipertrofiya bo'lishi mumkin. Gipertrofiya deganda muskullarni hajm jihatdan kattalashadi, lekin son jihatdan o'zgarmaydi va bu fiziologik va patologik holatlarga bo'linadi. Ya'ni osonroq tushuntirish uchun aytaylik, bu tosh ko'taruvchi bitta bodybuilder aytaylik doimiy tosh ko'tarish natijasida qo'ldagi biceps muskullariga nagruzkani kelishi, bosimni kelishi bu o'sha biceps muskullarini kattalashishiga, gipertrofiyasiga olib keladi. Bu yurakda ham xuddi shunaqa, aortadagi bosimning doimiy baland bo'lib yurishi chap qorinchaning kattalashib ketishini, ya'ni gipertrofiya bo'lishini izohlab beradi. Gipertrofiya ikki xil bo'ladi: konsentrik va eksentrik, ya'ni ichkariga qarab gipertrofiya bo'lishi, chap qorinchaning ichiga qarab, tashqariga qarab gipertrofiya bo'lishi, ya'ni kattalashish, bu eksentrik deyiladi. Ya'ni markazga yaqin, markazdan uzoq degan. EKG belgilari qanday bo'ladi? Shuni ko'rib chiqamiz. Dastlab EKG qog'ozi, mana bu кейsimizda misolida ko'ramiz. Dastlab EKG qog'ozini ko'rib olamiz. EKG qog'ozimiz 25 mm/sekund va 10 mV holatda olingan bo'ladi. Baholab olishimiz kerak. Birinchi o'rinda ritm sinusli yoki sinusli emasligini biz QRSlardan oldin keluvchi paytishchalarga qarab bilib olishimiz kerak bo'ladi. Masalan, mana 3-tarmoqimizda paytishcha juda ham yaqqol ko'ringan, musbat holatda QRSdan oldin kelyapti. Demak, bu ritmni sinusli ekanligidan darak beradi. Demak, mana bu yerga yozib qo'yaman. Ritm sinusli. Keyin ko'rishim mumkin bo'lgan narsa bu ritm regular yoki noregularligi, RR orasi bir xil yoki har xilligi. Masalan, mana bu yerdagi R orasini sanab chiqaman. 1 2 3 4 4,5 ta o'rtacha. Bu yerda esa 1 2 3 4 4,5 ta. Demak, orasi bir xil chiqyapti. RR bu yerda noregularlik yo'q. Demak, ritm regular. Keyingi qaraydigan bo'lsam, bu yurak qisqarishlar soni bo'ladi. Yurak qisqarishlar sonini bu 25 mm/sekund taqsimda olinganligi uchun bizda 300 degan doimiy raqam bo'ladi va shu 300 degan raqamni RR orasidagi katta kataklar soniga bo'laman. Aytaylik, RR orasida mana bu yerda sanasak 1 2 3 4 ta 4,5 ta katak bor ekan. Davaychi buni osonroq hisoblash uchun 4 ta katak bor deb tasavvur qilaylik. 4 ta katak bor deb tasavvur qilsak, 300 ni 4 ga bo'lsam 75 degan raqam chiqadi. Bu yurak qisqarishlar soni chiqadi. Mana bu 300 raqami hech qachon o'zgarmaydi. Demak, yurak qisqarishlar soni 75 ta daqiqasiga hisoblanadi. Endi keyin ko'rish mumkin bo'lgan narsa bu elektr o'qi hisoblanadi, ya'ni yurakni elektr o'qi qaysi tomonga qaraganligi. Uni dastlabki standart tarmoqlarga qarab aniqlab olsam ham bo'ladi. Standart tarmoqlarda R tishchaga qarab, mana bu yuqoriga qaragan musbat tishchalar bizda R tishcha deyiladi. Mana shu R tishchalarning balandligiga qarab turib aniqlab olamiz. Normada eng baland R ikkinchi tarmoqda, keyin esa birinchi tarmoqda, keyin esa uchinchi tarmoqda bo'lishi kerak edi. Mabodo birinchi tarmoqda R eng baland bo'lsa, bu elektr o'qi chapga siljganligidan darak beradi. Agar R tishcha eng baland uchinchi tarmoqda bo'ladigan bo'lsa, elektr o'qining o'ng tomonga siljganligidan darak beradi. Bu keysimiz bo'yicha eng baland R birinchi tarmoqda kelyapti, keyin esa ikkinchi tarmoqda, keyin esa uchinchi tarmoqda kelyapti. Ya'ni mana bu ketma-ketlikda 1 2 3 ketma-ketlikda bo'lyapti. Va buni tasdiqlashimiz uchun AVL tarmog'iga qarasak ham bo'ladi. Bizda AVL va AVFUT tarmoqlar bor. AVL tarmoqidagi R'lar doim birinchi tarmoqni tasdiqlaydi, ya'ni yonma-yon yuradi. Uchinchi tarmoqni esa AVFUT tarmog'i tasdiqlaydi. Ko'radigan bo'lsak, AVFUT bilan AVFUT va uchinchi tarmoqdagi R'lar bir xil bo'lyapti. AVL va birinchi tarmoqda R'lar bir xil bo'lyapti, ya'ni nisbatan katta. Bu degani elektr o'qining chapga siljganligidan darak beradi. Yurak nisbatan chaproqda joylashgan yoki chap qorinchada muskul massasi qalinlashganligi uchun elektr o'qi shu tomonga qarab ko'proq burilganligidan darak beradi. Demak, mana bu yerga yozib qo'yaman. Elektr o'qi chapga. Elektr o'qi chapga siljgan deb yozib qo'yaman. Keyingi narsamiz bu tishchalarni baholab olishim kerak bo'ladi. Aytaylik, dastlabki tishchamiz bizga bir pay tishcha hisoblanadi. Pay tishchani dastlab hajmini ko'rib olamiz. Keyin interval va segmentlarni ko'rib chiqamiz. Pay tishcha hajmi mana bu yerda o'rtacha 1 2 2,5 ta atrofida kichik katakka to'g'ri kelyapti.
Har bitta kichik katak bu 0,04 dan undan 2,5tasi bu 0,1 sekund hisoblanadi. Demak, o'zi normasi ham xuddi shunaqa paytishchaniga. Paytishcha 0,1 sekund bo'lyapti. Normada ham xuddi shunaqa bo'ladi. Balandligi esa bitta kichik katak bo'lishi kerak. Rostdan ham mana balandligi bitta kichik katak bo'lyapti. Bu 1 mm degan edi. 1 mm degan. Balandligi 1 mm. Bu norma hisoblanadi. Keyingi ko'radigan narsamiz bu bo'lishi mumkin PQ intervali. Ya'ni yoki PQ segment. Mana bu yerda PQ segmentini ko'rishimiz mumkin. 1, 2, 2,5 ta. PQ segmenti deganda biz paytishchani tugashidan Q tushishani yoki R tushishani Q yoki R tushishani boshlanishigacha bo'lgan vaqtda aytamiz va ko'proq bu AV tugundagi normal fiziologik ushlanib borishga to'g'ri keladi. 2,5 ta kichik katakka to'g'ri kelyapti. Bu degani 2,5 ta kichik katak ko'paytirilgan 0,04 ga. Bu 0,1 degan PQ segment interval emas bu. PQ segment 0,1 ekan. PQ segment 0,1 sekund ekan. Keyin ko'radigan narsamiz bu PQ intervali hisoblanadi. O'z-o'zidan kelib chiqadiki, PQ intervali paytishchani boshlanishidan Q tushishani boshlanishigacha bo'ladi. Boshlanishidan Q tush yoki ertishcha, Q yoki ertishchani boshlanishiga to'g'ri keladi. Bu o'rtacha demak sanab chiqamiz. 1, 2, 3, 4, 5 taga to'g'ri kelyapti. Ya'ni 5 taga to'g'ri kelyapti. Ya'ni 5 tani 0,04 dan ko'paytiradigan bo'lsam 0,2 hisoblanadi. Qarasangiz, mana PQ intervali o'zi aslida PQ segmenti plus paytishcha teng PQ interval kelib chiqadi o'zi. Shu yerda bizda to'g'ri kelyapti 0,1 plus 0,1 teng 0,2 ga to'g'ri kelyapti. Normada PQ intervali 0,12 dan 0,2 gacha edi. Bizda 0,2 chiqyapti. PQ interval 0,2 chiqyapti. Hech qanaqa bu yerda AV blokadalar yoki Wolff Parkinson White sindromi haqida belgilari yo'q. Keyin ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa bu QRS hisoblanadi. QRSning ya'ni katta kichikligi, deformatsiya bo'lmaganligini baholab olishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun bizga yaxshi ko'ringan har qanday tarmoqni ko'rsak bo'laveradi. Aytaylik, AVL tarmoqni ko'rsak ham bo'ladi. Bu o'rtacha mana bu yerdan mana bu yergacha katta katak bo'lsa, uning ichida 5 ta kichik katak bo'ladi. Taxminan 4 taga to'g'ri kelyapti. 4 ta yoki 3,5 ta. Taxminan 1, 2, 3 ta atrofida to'g'ri kelyapti ekan. 3 ta yoki 3,5 ta. 3 ta bo'lganda ham 0,04 dan hisoblasak 0,12 bo'ladi. QRS norma chiqadi agar. Ya'ni QRS kengaymaganligidan darak beradi. Ba'zida QRS kengayishi ham mumkin. Gipertrofiyani hisobiga gis tutamida o'tkazuvchanlikda muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham QRSda ozroq kengayish bo'ladi chap qorinchi gipertrofiyasida. Ya'ni bo'lsa, siz uchun yangilik bo'lishi shart bo'lmaydi. Keyin ko'radigan narsamiz bu tishchalarning, ya'ni T tishchalar hisoblanadi. T tishchalar musbat yoki manfiyligi. Ko'rsak, mana 3-tarmoqda, 2-tarmoqlarda, ko'krak tarmoqlar hammasida T tishchalar musbat kelyapti. Musbat holatda kelyapti va bular normal hisoblanadi, lekin bizga ahamiyatli narsa bor. Ahamiyatli narsa shunday iboratki, aynan mana AVL tarmoqda va 5 tarmoqi va 6 tarmoqlarda ST segmentining depressiyasi, ya'ni birinchi tarmoqda ham ko'rishimiz mumkin. ST segment depressiyasi, T'lar manfiylashganligi ko'rishimiz mumkin. Shularni pastga yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 1 AVL va 5 va 6 da ST depressiya deb yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi, ahamiyatliroq bo'lganligi uchun. 1 AVL va 5 va 6 ko'proq chap qorinchani lateral devorlariga javob beradi o'zi ko'pincha. Oxirgi ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa bu QT intervali. QT intervali bizga ko'proq o'sha aritmiyalar bor yoki yo'qligini aniqlash uchun kerak bo'ladi, ahamiyatliroq hisoblanadi. QT intervali mana bu R tishcha yoki Q tishdan boshlanishidan T tishdan tugashigacha bo'lgan vaqtni o'z ichiga oladi. Mana bu yerda 5 ta, 6 ta, bu yerda 5 ta, 10 tadan 10 ta atrofida to'g'ri kelyapti. 10 ta atrofida bo'ladigan bo'lsa, 10 ni ko'paytiraman 0,04 ga. Bu 0,44 degani QT intervali normada 0,36 dan 0,44 gacha bo'ladi. Bu yerda QT intervalimiz 0,44 chiqyapti. Bu ham norma. Endi bizga chap qorincha gipertrofiyasining o'zining spetsifik belgisi bor. Bu Sokolov line indeksi. Sokolov line indeksi hisoblanadi. Sokolov line indeksi. Bu nima degani?
bemorda gipertoniya bo'lsa, eskidan gipertoniya bo'lsa, Sokolov line indeksini baholab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Endi gipertrofiya bor yoki yo'qligini bilish uchun unda nima deydi? V1 tarmoqdagi S-tichani amplitudasini qo'shaman V5 yoki V6 dagi R-tichani amplitudasiga. Shunda o'rtacha 35 mm ga teng yoki undan baland bo'lishi kerak bo'ladi. Buni ko'rib chiqamiz Sokolov line indeksini bu holatimizda. Mana bularni o'chirib turaveraman, chunki bizni endi chalg'itish mumkin bo'ladi. Ko'rib chiqadigan bo'lsak, V1 dagi S tichani ko'raman. Birinchi, ya'ni pastga qaragan ticha V1 dagi S ticha hisoblanadi. Mana bu yerdan hisoblagan taqdirimizda ham bu yerda bitta, 5 ta bo'ladi. Bu yergacha 6 ta bo'ldi. Yana 5, 5. Bu yoqda esa 4 ta. 1, 2, 3, 15 ta, 4 ta, 5 ta. Demak, 1, 2, 3, 4 ta. O'rtacha 4 ta bo'lyapti. Har bittasi 5 tadan kichik katagi bor. Bu 20 ta kichik katak. Har bitta kichik katak 1 mm dan bo'lsa, demak V1 dagi S ticha 20 mm bo'ldi. Endi V5 yoki V6 dagi R tichani hisoblashim kerak bo'ladi. Bu yerda menda V5 juda qo'shilib ketgani uchun chalg'itadi, lekin V6 osonroq. V6 dagi R tichani ko'rishim kerak bo'ladi. Mana bu yerdan hisoblaydigan bo'lsam, qarang 1, 2, 3, 4 ta va mana bu yerda bitta kichik bor, bu yerda bitta kichik kam. Shuning uchun qo'shib yuboradigan bo'lsam 1, 2, 3, 4, 5 ta katta katak bo'lyapti. 5 ta katta katak, har bittasining ichida 5 tadan kichik katak bor. Bu 25 mm ga to'g'ri keladi va V6 dagi R tichi. Endi Sokolov line indeksi bo'yicha qo'shib chiqaman. Qo'shib chiqadigan bo'lsam, ya'ni V1 dagi S menda 20 mm bo'ldi, qo'shaman V6 dagi R 25 mm bo'ldi, teng 45 mm bo'ldi. Bu yaqqol gipertrofiya borligini tasdiqlab beradi bizga. Sokolov line indeksi musbat degan. Yoki keyingi indeks bor bizda, keyingi qonun qoida bor. Bu ko'pincha biz Sokolov line ishlatamiz, lekin qo'shimcha qonun qoida AVL dagi R tichi 11 mm ga teng yoki undan baland bo'lsin deydi. AVL dagi R tichi. Hozir uni yozaman. Bu degani 11 ta kichik katakchadan baland yoki teng bo'lsin deymiz. Qiziqish uchun ko'rib qo'yishim mumkin. AVL tarmoqlarida R tichani hisoblaydigan bo'lsam 1, 2, deyarli 3 ta. 3 taga borib bormayapti. Ikkitasi o'zi 10 bo'ladi. 3 ta bo'lganda 15 ta bo'lardi. Demak, o'rtacha 14-15 mm atrofida kelyapti. Bu ham musbat deyapti. Bu kriteriyamiz ham musbat bo'ladi. Chunki AVL ham baland ekan. Endi chap qorincha gipertrofiyasining belgilarini umumiylashtiradigan bo'lsak, o'zi chap qorincha gipertrofiya bo'lgan vaqtda mana bu yurak deb tizadigan bo'lsak, yurakni chap qorinchasi mana bu yerlar qalinlashib qolgan bo'ladi. Va qalinlashib qolganligi sabab elektr o'qi nisbatan shu tomonga qarab turib yurishni boshlaydi. Va bu tomonga ko'proq birinchi tarmoq, AVL tarmoq, V5 tarmoq va V6 tarmoqlar javob beradi. Bu degani elektr o'qi mana shu tomonga qarab yurgan, bu degani shu tomonda R tichalar baland bo'lishi kerak edi normadagidan ko'ra. Demak, birinchi belgisi bu demak elektr o'qining chapga siljiganligi birinchisi belgisi hisoblanadi. Demak, to'g'ri kelyapti bizda. Ikkinchi belgisi bu o'sha Sokolov line indeksi musbat chiqishi kerak bizga. Sokolov line indeksini demak bu yerda ko'rdik. 35 mm dan ko'ra balandroq chiqdi. Keyin uchinchi belgisi bizda aynan shu tarmoqlarda, ana shuni ko'rsatadigan tarmoqlar bo'ladiki, bir AVL va 5-6 larda bizda ST segment depressiyasi yoki T manfiy bo'lishi kerak. Ya'ni bu nima degani? Bu qo'shimcha muskul paydo bo'ldi-ku bu yerda. Normadagidan ko'ra muskul ko'proq. Shuning uchun ana shu muskullarning oziqlanishida ozroq muammo bo'ladi. Shuning uchun ham aynan mana shu tarmoqlarda ST segment depressiyasi yoki T manfiy bo'lishi normal hisoblanadi. Umumiylashtiradigan bo'lsak, bizda nimalar bor? Bizda Sokolov line indeksi musbat, birinchisi. Ikkinchisi, bizda 1 AVL va 5 va 6 larda ST segment depressiyasi bor, u ham musbat, ikkita kriteriyaga to'g'ri keldi va uchinchi kriteriyamiz elektr o'qining chapga siljiganligi bo'ldi. Bizda hamma kriteriyamiz musbat chiqyapti. Bemorda chap qorincha gipertrofiyasi borligini tashxisini qo'yaveramiz va EKG nisbiy narsa bo'lganligi uchun doim exokardiografiyaga jo'natishimiz kerak bo'ladi. Exokardiografiyada yurakning chap qorinchani qaysi qismlari ko'proq gipertrofiya bo'lganligini, ularning hajmlari qanaqaligini aniq-taniq bizga tashxislab beradi. Hammaga rahmat. Bugungi video darsda shularni sizlarga aytmoqchi edim. Salomat bo'linglar.